musulxona qilish uchun qaror bor. Hammasi kelib tekshirib ruxsat berdi. Lekin ular qilib bermayapti xolos. Toshkent shahri kichik halqa yo'lida joylashgan 9-chi uy yashovchilari 2019 yildan beri chiqindixonasiz qolgan. Bo'lmasa, suv bo'lmasa, chuvin ko'payadi, ana muhitdagilar hammasi kasallikda menga osilishyapti. Aslida meni qo'limdan kelmaydi u narsa. Ruxsat bo'lgan bilan juda katta mablag' ketadi buni tushirish uchun. Kanalizatsiya, suv, ogohlantirganingiz ayting, qilib bermayotganini ayting. Aytdim 2017dan beri, mana shunaqa 19dan beri shunaqa bo'lyapti. Haftada aytishadi, qilib beramiz dedi. Mana mana shu yerda 600 ta ishim bor edi, qurilishga olib ketib qoldi. Chunki kimlardir yozib ko'taryapti, kelib boshlasa portalni chaqiryapti. Prokuraturaga yozyapti, shu bilan qolib ketyapti. Chiqindixona ishchisi esa shundan beri vaqtinchalik deb olib kelib qo'yilgan temir konteynerda yashamoqda. Men aytdim, hech bo'lmasa vagon qo'yib ber. Vagonni qo'ydim mana. 2 yil bo'ldi mashinga. 19-yilda yılda va'da bergan mana opamizga, opamizga mana opamiz mana shu vagon konteyner ichida qish o'tkazdi. Mana uni o'zini kuchi bilan tika qildi mana binosini. Suv yo'q bu yerda. Ay endi imkoniyat qilyapman, nima qilaman? Qaynat choyni o'tyaqaman, suv qaynataman, bakalishkalarga qo'yib isitib o'tirdim. Gap shundaki, uy yaqinidagi chiqindixona joylashgan yerni qurilish tashkiloti olganligi sababli chiqindixona buzilgan. Buzilgan eski chiqindixona o'rnida shu kunlarda mehmonxona qurilmoqda. Buzganlar qilib berish kerak, va'da bergan qilib bermayapti. Qurilish tashkilotini aytdi. Ash qurilish tashkiloti nomini bilmayman u. MTS mu ham nima qanaqadir tashkilotdi. Ha mana suv yo'q deyapman. Odamlar suv bo'lsa pokiza chatib yuvib tozalab o'tiraman. Suvni iloji yo'q, qilib berishmayapti. Lekin namunali musulxona edi, oldingizdan namunali edi. Hozirda toza. To'ptizi chinni deb olib o'tirishadi. Hozir ham mana ancha muncha odam bunaqa qilib o'tiramaydi. Mana qancha musor edi. O'tini yulib boshqa qilib mashinalar tozalayapmanmi? Asha oshxonadan buyog'i mashaqacha shipirib tozalab o'tiribman. Masalan, biroq gap tegadigan qilganim yo'q. Mehmonxona qurilayotgan hududda yashaydigan aholi vakillarining aytishicha, qurilish tashkiloti bolalar maydonchasi tagidan kuchli bosimdagi gaz trubasi va katta voltli elektr kabelini o'tkazgan. Ko'rgan joy hozirgi uyimizning oldi tomoni disk plashatgan tagida 530 talik truba o'tgan, 6 atmosferali gaz trubasi. Uni ustidan kanalizatsiya ham o'tkazgan, shahar sozlikni buzgan holda. Kabeldan o'tkazing bu yerda. Mana bu yerdan sovuq suv o'tgan bo'lsa, mana bu yerda trubasi. Shundan 50 santr bu yog'ida katta davlinadagi elektr simlari, yuqori bosimdagi elektr simlari o'tkazdi, 4 ta. Aha. Bundan mumkin emas bu. Sovuq suvni yonidan katta bosimdagi elektr energiya tokini o'tkazgani. Bu ham shu qurilishda onaqasi bilan iltimos bilan bu yoqdan ko'chirildi. U domimizni oldin o'tgan edi u. Qurilish tagida. Qurilish tagida. Endi shuncha shahar sozlikni buzib, kanalizatsiyani buzib, sovuq suvni buzib, mana elektr energiya simlarini buzgan holda ancha talafot ko'rdi. Qurilish tashkiloti yerni olayotganda avtoturargoh qurishini aytgan. Keyin esa avtoturargoh o'rniga mehmonxona qurilishi boshlangan. O'zi avval bu yerda bizga qanaqadir stanga quramiz deb bu yerda olgan joyini. Avtoturargoh. Endi aylana-aylana avtoturargoh gasnitsaga aylanib ketdi. Biz o'sha paytda hali endi o'ziga stanga qo'yar ekan, boshqa qarab turar ekan deb quramiz dedi. Mana hozir ko'rtib hech stangaga o'xshamaydi bu. Mana to'xtab turdi. Nima ahvol, nima gap? U bizda xabarimiz yo'q. Endi mayli stanga qura qolsa endi ana u mana bu qurganda old tomonimizda yo'q edi. Bu qurgandan keyin uyona boshladi. Bizga aytganki, botga dedi stanga quramiz degan. Mana mana shu aholiga stanga bo'ladi, pulli stanga bo'ladi. Bizlar rozi bo'lganmiz, mayli har holda mashinamiz pana turadi, boshqa bo'ladi deb. Mana hech stangaga o'xshamaydi bu. Bu gasinsi bo'yapti hozir. Uy yaqinidagi kanalizatsiya qudug'i ichidan kuchli bosimli gaz trubasi o'tgani esa aholini tashvishga solmoqda. Mana bu mana turgan gaz trubasi mana yonib ko'rinib turibdi, shishib. Mana bu gaz trubasi. Yo'q, nariyoqdan 530 talik. Mana bu yoqdan olsangiz bo'ladi, ko'rinadi. Bu kanalizatsiya bu, shahar sozlikni buzish bu. Mana hozir ochdik, shuna parchib ketdi. U yetini chiriydi truba. Bu truba chiriydi bu. Sparinga o'tirib chiriydi. Yuqori botim gaz o'tyapti shu yerdan. Mana mashina xavfli. Mana nechta joy portlayapti. Hal qodol bo'lib ketyapti. Yaqinda mana Qashqadaryodagi Serik kottej buzilib ketdi. Ha, nechta o'tyapti? Mashina ta'sirida bo'lyapti xonasi. Qurilish munosabati bilan uy oldidagi bolalar maydonchasi buzilgan. 30 ga yaqin daraxtlar kesib tashlangan. Shu kunlarda bolalar qurilayotgan binoning yonboshiga qo'yilgan arg'imchoqda uchishga majbur. Qara, mana shu tomda istiqomat qilaman.
bollarımız hali kichkina. Mana shu 3 yildan beri вообще o'ynaydigan joylar ham qolmadi bollarga. Keyin men bu ograждениясы bularni qurilish ograждениясы narodi deb. Keyin yana joyiga qo'yib qo'yamiz deb shu anaqani devorini biyoro yana ham bollarni plashatkasiga tomon yana surishdi. Lekin taqab qurishmadi o'sha yerda. Suriladigan anaqa emasdi. Bolla o'ynaydigan joyga vaqti imkon anaqasi qolgani yo'q. Qiynalib ketdi. Yozda na bir havo aylanadi, orqamizda qurilish, oldimizda qurilish. Havo yo'q, yo'qqa yashamoqda. Ko'p qavatli domni o'zi bilasiz, anu yozda issiq azgina anaqa qilmasa, hoz buni ham 7 etaj, buni necha bir etaj deyapti, bilmaymiz. Qashi anaqasi qolmadi yashashchi. Endi mana shu qurilish muammolari mana endi mana xalaq berib boshqa qilib mana nima qilsa qilyapti, mana daraxtlarni kesishdi, boshqa qildi. Hammasini kelib tepadan ko'rdim, diametrlaridan boshqa o'lchadi. Hech qanaqa natija bo'lgani yo'q. Anaqa bir kesak sallani yeri emas, davlat yeri. Nima qilsa qiladi biz xo'jayimizda. Shu nima deyman. Mana hamyon notamani gardapovozlarni noto'g'ri o'tib ketdi, boshlab ketdi. Gardapovozdan gaz ham bor, kanalizatsiya ham bor, mana telefonni kabellargacha bor. Na yetki plashatka bor, boshqasi bor, na mashina turadigan joyi bor. Na bolalar o'yingohi. O'yingoh hech narsa yo'q. Hech kimni kuchi yetayotgani yo'q, boshqa qotgan necha marta kurashyotganda boshqa qotganda foydasi bo'lmaydi. Aholi vakillaridan biriga ko'ra, shahar hokimi chiqargan qaror bo'yicha bu yerda xalq qabulxonasi qurilishi kerak bo'lgan. Bizga qaror chiqqani 2018 yil sentyabr oyi. Hokimning qarori bilan chiqqan, lekin u qarorni bizlar keyinchalik ko'rganmiz. Bu shahar hokimi shahar hokimi. Shundan keyin bizlar uni 1 yildan keyin bildik. O'sha mana bu yerda turba o'tkazib, mana bu yerda o'ragandan keyin shundan keyin bildik. Shunda ham bizga hech qanaqa dokument ko'rsatgan yo'q. Qurilish tashkiloti ham necha metr berdi, sotishmoqchi bo'ldi. Kimga sotdi, nima qo'ydi, uni hali bizga noma'lum. Lekin hozirgi proyektini ham bizga ko'rsatgan yo'q. Nima qurilyapti, nima qo'yadi? Faqat rabochilardan men bildim, gasitsa qurilyapti degan. Gasits mehmonxona. Qurilishi boshida kelib turib mana bu burchakkalarni ishlab beraman, pardizlaringni remont qilib beraman, mana aruvlaringni qilib beraman, mana shu gullaringga beraman, disk plashatkaga qilib beraman deb va'da berganchi shu ketdi. Yo'q bo'ldi. Necha marta telefon qildik, lekin telefonni olgani yo'q. Uyimizni orqasida ham xuddi shuna qurilgan 7 etajli mehmonxona bor. Bu ham domga uyimizga yaqin qurilgan. O'ta yaqin qurilgan. Na bizdagi hozir avtoturargoh joy qoldi, na disk plashatka qoldi. Mahalliy aholi qurilish bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga o'z noroziliklarini aytib murojaat qilgan. Lekin shu kungacha bu murojaatlardan hech qanday natija bo'lmagan. 2019 O'zbekiston 24 kanali ham keldi. Intervyu hech kim berilmadi. Xalq berdi, lekin tepadagilar bermadi. Qurilish tashkiloti ham qochib ketdi. Qurilishda domna uzunligi bor yo'qi 13.5 metr. Endi mutasaddid adigilar boshliqlar buni ko'rib yordam beradigan umiddamiz. Hokimiyatga, prezident administratsiyasiga murojaat qildik, prokuraturaga murojaat. Hech qanaqa bizga javob berilgan yo'q. Respublika prokuraturasidan xat karantin sababli deb qaytib keldi qo'limizga. Bizning saylagan deputatimiz Alimova Vasila Sattorovna kelib, sharoit bilan qiziqib ketdi. Xalq bilan muloqotda bo'ldi. Bir haftadan ichida hal qilaman dedi, lekin hech qanaqa natija yo'q. Bizni hurmatli prezidentimiz ko'p qavatli uylarni oldida qurilish boshlash uchun xalqni roziligini olish kerak deb necha bor takrorladilar. Lekin mana shu boyvachchalar buni quloq solmasdan mana shu bizni uyimizni oldiga, orqasiga ko'p qavatli gostinitsa qurib xalqni noroziligini olyapti. Ko'p bu yerda xato ishlar bo'lyapti. Mana gaz quvurini noto'g'ri ulashdi, kanalizatsiyani noto'g'ri ulashdi. Hamma yoqda elektr kabellar bor. Mana bir oldimizda restoran, kafelarga ruxsati bormi, yo'qmi? Katta-katta kabellar mana shu yerdan o'tkazishgan. Bolalarni o'ynaydigan joyi yo'q. Mashina qo'yadigan joy yo'q. Mahalla raisi bunga be'tibor qarayapti. Xo'sh, bu qurilishdan oldin bizlarning roziligimiz hech kim olgani yo'q. Ko'p joylarga murojaat qildik, lekin hech qanaqa rezultat bo'lmayapti. Hammasi o'z bilimcha nima qilsa qilyapti. Shuni bizlarning nolimizni eshitadigan odamni bormikan?